Assalomu alaykum. Xabarlar.uz kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bugun dasturimizda rasman Qirg'iziston prezidenti Sooronbay Jeenbekov iste'foga chiqdi. Endi chegaralarni yopish foyda bermaydi. Medvedev, Muhammadali Abduqunduzov, Injilning ovozlashtirish jarayonida ishtirokimni to'xtatganimni rasman e'lon qilaman. O'zbekiston Qirg'izistonning yangi bosh vazirini tan oldi. O'zbekistonda yana bir yo'qotish. Rossiya Qirg'izistonni har qanday moliyaviy qo'llab-quvvatlashni to'xtatdi. Traktor tirkamasiga osilgan 3-sinf o'quvchisi shifoxonada vafot etdi. Endi esa batafsil. Medvedev endi chegaralarni yopish foyda bermasligini aytib o'tdi. Koronavirus pandemiyasi tufayli chegaralarni yopishning hech qanday foydasi yo'qligi aytildi. Bu haqda Rossiya Xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev ma'lum qilgan. Virus hech qanday chegara tanlamaydi. Hatto chegaralarning yopilishi ham virusga qarshi kurashning to'liq samarali vositasi emasdir. Biz bularning barchasini bahorda allaqachon sezgandik, biroq hozir ham bu davom etmoqda, degan Medvedev. Shuningdek, uning ta'kidlashicha, mamlakatlar o'rtasida ishonchsizlik devori mavjud bo'lsa ham, dunyo olimlari pandemiyaga qarshi kurashishda hamkorlik qilishlari kerak. Ayni vaqtda koronavirus yuqtirish bo'yicha Rossiya dunyoda 4-o'rinda bormoqda. Rossiyada koronavirus bilan bog'liq 1,5 millionga yaqin holat aniqlangan. Ushbu xavfli virusdan 23 mingdan ko'p kishi vafot etgan. Sooronbay Jeenbekov iste'foga chiqdi. Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Sooronbay Jeenbekov iste'foga chiqqanini e'lon qildi. Men hokimiyatga intilmayman. Qirg'iziston tarixida qon to'kkan va o'z fuqarolariga o'q uzgan prezident sifatida qolishni istamayman. Shu sababdan iste'foga chiqishga qaror qildim. Hech qanday hokimiyat mamlakatimiz yaxlitligi va jamiyatdagi totuvlikdan muhim emas, degan Jeenbekov xalqqa yo'llagan murojaatida. Prezident Qirg'izistonning yangi bosh vaziri Sadir Japarov va boshqa siyosatchilardan mamlakatga tinch hayotni qaytarishni so'rab o'tgan. Avvalroq Jeenbekov mamlakatda parlament saylovlari o'tkazilgach, yangi prezidentlik saylovi muddatini e'lon qilib, iste'foga chiqishi haqida xabar bergan edi. Ma'lumot uchun, Qirg'iziston konstitutsiyasiga ko'ra, prezident iste'foga chiqqan taqdirda uning vazifasini bajarish Jo'qorg'u Kengash spikeriga topshiriladi. Hozirda Kanatbek Isayev Qirg'iziston parlamenti spikeri hisoblanadi. Muhammadali Abduqunduzov, Injilning ovozlashtirish jarayonida ishtirokimni to'xtatganimni rasman e'lon qilmoqchiman. Taniqli aktyor, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti, xalqaro Bobur mukofoti sovrindori Muhammadali Abduqunduzovning Injil ovozlashtirish jarayonida ishtirok etayotgani haqidagi xabari ko'pchilik yurtdoshlarimizning e'tirozlariga sabab bo'lgan edi. Xatosini o'z vaqtida anglab yetgan aktyor Facebook sahifasida ushbu ish to'xtaganini rasman e'lon qildi. Assalomu alaykum aziz dindoshlar. Barchangizga Parvardigori olam inom etgan yangi kun muborak bo'lsin. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan mavzuda yangi post qoldirmoqchiman. Ma'lumingizki, yangi loyiha ustida ish jarayonlari boshlangan edi. Ushbu jarayonni yoritish maqsadida izohli rasm qoldirilgandi. Ammo avvalambor bu ish islomiy jihatdan kufr sanalgani, muqaddas dinimizda ushbu loyiha uchun ruxsat yo'qligi va muxlislarning fikrlarini inobatga olib, ushbu loyihadagi ishtirokimni to'xtatganimni rasman e'lon qilmoqchiman. Men shu paytgacha muxlislarimni tarixiy va zamonaviy obrazlarim bilan xursand qilib kelganman va bundan keyin Parvardigor qancha umr bergan bo'lsa, xalqimiz uchun ana shunday obrazlarni yaratishga harakat qilaman. Ushbu masala bo'yicha o'zlarining obyektiv fikrlarini bildirgan birodarlarimizga Allohning marhamati va rahmatini tilayman.
tiliga erk bergan, diniy muomala madaniyatini unutganlarga esa Yaratgandan insof so'rab qolaman. Barchangizga dunyo va oxirat yaxshiligini tilab, hammalaringizga hurmat-ehtirom bilan Muhammad Ali Abduqunduzov. Traktor tirkamasiga osilgan 3-sinf o'quvchisi shifoxonada vafot etdi. Joriy yilning 13-oktyabr kuni Namangan viloyatida 9 yoshli bola traktor tirkamasiga osilgan va yiqilib tushib vafot etdi. Bu haqda viloyat Ichki ishlar vazirligi xabar qildi. Hodisa soat 22:30larda Yangiyer Uchqo'rg'on yo'lining 3-kilometrida Farg'ona mahalla fuqarolar yig'ini Parvoz ko'chasida yuz bergan. Uchqo'rg'on tumanida yashovchi 1967-yilda tug'ilgan fuqaro fermer xo'jaligiga tegishli bo'lgan MTZ 80 rusumli traktorini tirkama ulangan holda harakatlanib kelayotgan vaqtida Uchqo'rg'on tumanida ota-onasi qaramog'ida yashagan, tumandagi maktabning 3-sinfida o'qigan 2011-yilda tug'ilgan fuqaro traktor tirkamasining orqa tomonidan osilib, yerga yiqilib tushgan. Natijada fuqaro bosh va jag' qismidan tan jarohati olib, shifoxonada vafot etgan. Ushbu holat bo'yicha tuman Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Abdulla Aripov Sadir Japarovni tabrikladi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov Sadir Japarov nomiga Qirg'iz Respublikasi Bosh vaziri etib tayinlangani munosabati bilan tabrik yo'lladi. Tabrik maktubida Qirg'iz Respublikasi Bosh vaziri Sadir Japarovga o'zaro manfaatli hamkorlikni barcha yo'nalishlarda kengaytirishga, shuningdek, mamlakatlarimiz va xalqlarimiz manfaati uchun strategik sheriklikni yanada mustahkamlashiga umid bildirgan, deyiladi O'zbekiston hukumati matbuot xizmati xabarida. Qashqadaryo viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi og'ir judolikka uchradi. Odatda salmog'i, ko'lami keng islohotlar ortida fidoi insonlar mehnati yotadi. Bu insonlar mehnati esa doim e'tirof etilgan. Har bir sohada bunday insonlar mavjuddir. Ammo afsuski, 2020-yil 14-oktyabr kuni Qashqadaryo viloyat maktabgacha ta'lim tizimi og'ir judolikka uchradi. Shafqatsiz o'lim soha rivojiga salmoqli hissa qo'shgan kamtar va fidoi inson, mehribon ustoz Shokir Eralovni oramizdan olib ketdi. 1971-yilning 3-mart kunida Koson tumanida tavallud topgan. Eralov 2017-yil 10-noyabrdan buyon Qashqadaryo viloyati maktabgacha ta'lim boshqarmasi moliyalashtirish, buxgalteriya hisobi va hisoboti bo'limi boshlig'i lavozimida ishlab kelib, viloyat maktabgacha ta'lim sohasida ko'plab xayrli ishlar boshida turdi. Ayniqsa, u tizimning moliya buxgalteriya tizimini shakllantirish, bu boradagi kadrlarni tayyorlash, ustoz shogirdlik borasidagi shaxsiy ibrat namunasini ko'rsatdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Boshqarma va uning tasarrufidagi bo'limlar ishini tashkil etish, moddiy texnika jihozlari bilan ta'minlash ishlarida fidokorona xizmat qildi. Tom ma'noda jonbozlik ko'rsatdi. Oyma-oy, kunma-kun o'zgarishlar, islohotlar ro'y berayotgan ayni kunlarda tizimda buxgalteriya va hisob-kitob, hisobot ishlarini talablar darajasida, eng muhimi vijdonan, sidqidildan yuritishning o'zi bo'lmaydi. Eralov ana shunday o'z ishiga mas'uliyatli, kasbiga vijdonan yondashadigan jonkuyar xodim edi. Dastavval Qarshi shahridagi O'zbek-Turk hamkorlik litseyida xazinachi, so'ng Qarshi davlat birinchi sonli ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktab-internatida bosh hisobchi, so'ng esa Qashqadaryo viloyat maktabgacha ta'lim tizimida samarali faoliyat olib borgan. Eralov qayerda ishlamasin, kasbdoshlari, shogirdlari, jamoa qalbida iliq taassurotlar, yorqin iz qoldirdi.
Ko'pchilikning ko'nglini olishning o'zi bo'lmaydi, ayniqsa hisob-kitobli ishlarda. Ammo Eralov shirin suxanligi, xushmuomalaligi va sohaning chin mutaxassisi sifatida barchaning ko'nglidan birday joy olgan edi. 4 farzandni qobil insonlar etib tarbiyalab, elga qo'shgan Eralov oilada ham namunali turmush o'rtoq va ota edi. Eralovning vafoti munosabati bilan uning oila a'zolari va yaqinlariga o'z hamdardligimizni bildirib o'tamiz. Rossiya Qirg'izistonni har qanday moliyaviy qo'llab-quvvatlashni to'xtatdi. Qaror mamlakatda vaziyat barqarorlashgunga qadar amal qiladi. Bu haqda RBKga Moliya vazirligidagi manba, shuningdek, federal amaldor xabar berdi. Ulardan biri ta'kidlaganidek, rasmiylar faoliyati bilan bog'liq muammolar tufayli Moskva Qirg'izistonga pul berishni to'xtatgan. So'nggi marta Rossiyaning Qirg'izistonga yordami haqida 2019-yilda xabar berilgan. Keyin unga 30 million dollar ajratilgan. Shuningdek, 2005-yildan beri Rossiya 700 million dollar qarzdan kechdi. Ma'lumot uchun, avgust oyida Yevrosiyo barqarorlashtirish va taraqqiyot jamg'armasi Bishkekka 100 million dollarlik kredit ajratishni ma'qullagan edi. Rossiya jamg'arma ustav kapitalining 88%ni nazorat qiladi. Ammo bu qo'llab-quvvatlash to'xtatilganmi yoki yo'qmi ma'lum emas.